Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Mana biz kommentariyada yozgan ekan, so'rashgan ekan, motovluklarning narxlarini chiqaring deb. Hozir Samarqand shahri Ulug'bek zapchast bozoriga keldik. Mana motovluklarim surtdi. Manzilda aytib o'tamiz, kiraverishda mana hovuzning yonida motovluklarimizning narxlarini so'raymiz. Mana sotdi. Qanchaga sotildi aka bu? 6,5 millionga sotildi, buni sotgan. Bo'ldi. Bu necha kilovatlik, quvvati nechalik, o'shalarni aytib. 13 vat kuchi bo'ladi. 13 vat kuchi. Firma qaysi firma aka bu? Aerobus-a bular. Aerobus firmasi. 13 vat kuchida. Hozir mana mashinaga o'rtayapti ekan, sotilibdi. 6,5 millionga sotilibdi mana. Mana mutaxassisimiz tushuntirib o'tadi, qancha ot kuchi, qaysi firmaligini hammasini. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bularni narxlarini, qaysi firma, qancha ot kuchiga hammasini bir tushuntirib o'tsangiz aka, mutaxassis sifatida, sotuvchi sifatida. Firma bu? Bizlardaki Aerobus firması. Aerobus firması, zavod bilan bitim qilganmiz, shartnomamiz bor, 5 yillik. Benzinliklarimiz bor, mana 7 ot kuchi bor, 9 ot kuchi bor, 13 ot kuchi bor, 15 ot kuchi bor. Hamma benzinda yo salarkadagisi. Salarkaligi ham bor aka bizlarda, ammo hammasi mavjud. O'zimizda hammasi komplekt. Mana bunimiz. Ishlab turganingiz necha ot? 13 ot kuchi. Bu bez starter deyiladi. Modeli shunaqa. 5 starter 13 ot kuchi. Mana 100 mana bu yerda 188 mana. Masalan gilza porshinni razmeri yozilgan. Mana bunimiz aka 13 ot kuchi 5 starter modeli. Narxini aytib o'tsangiz bo'lasizmi? Endi narxini aytamizki 7 million deymiz, hay. Kelsa yana kelishib chiroyli qilib beramiz, ha. Narx navosini sherga kelib chiroyli qilib beramiz. Fanarlar ham bor ekan-da. Ha, bizlarniki 5 kalit bo'lsa ham, farlari yonadi. U qachonki yursa, zavodning paytida yuradi. Mana bunimiz 7 ot kuchi kalitli mana. Starter. Ham starter ham puskach. Ha, puskachi ham bor. Bu qancha darsmini? Buni 6 million deb hisob kelishtirib beramiz. Mana bunimiz 9 ot kuchi ega. 9 ot kuchi. Ha, 9 ot kuchiga ega kalitlik starter. Bu ham xuddi shunday mana puskachi bor. Puskachlik. Bu kalitda ham yuradi. Ha, kalit akkumulyator. Ha, akkumulyator ham bor mana. Buni ham 5 kalitligi bor mana. Shuni xuddi shu 9 ot shuni 5 kalitligi mana shu. 5 kalitligi bu puskachlik, puskachlik, puskachlik. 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 Keling bobo, sizni ham reklamaga olamiz, keling. Ha, bular bu ketadigan bu Adena aksessuarlari, kapalka, pullik, temir balon, juyak, mana bunaqa kesak maydalik ishlari alohida sotiladi. Shunga tushadi bu. Hammasi shuniki. Ha, hammasi shuni komplektli, lekin alohida nimalari bor. Mana bunimiz 7 ot kuchi puskachlik mana. 5 kalit. 5 kalit. Puskachda yonadi. 5 kalit model. Filtrlari maslyonli bu narsani. Filtrlari 5,5 million so'm deyapmiz, kelishtirib beramiz mana. Maslyonli, moylik. Filtrlar. Chang yutmaydi-da. Benzinmi? Benzinda, benzinlik. Mana bunimiz 9 ot kuchiga ega dizel. Dizel. Solarishni puskachda. Bu qancha solarkaligi? Buni 6,5 million so'm deyapmiz, kelishtirib beramiz. 6,5 million so'mda kelishtiriladi. Ha. Ana bunimiz eng katta ot kuchiga ega 15 ot kuchi. Kalitlik, ham puskach, ham kalit. Puskach, ham kalit. Ha. 15 ot kuchi. Buni narxi qancha deyapsiz? Buni 7,5 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 7,5 kelishtirib beramiz. Tashqari pompalar bor ekan. Pompalarga bir narxlarini tushuntirib, necha kilovat qancha? Yo, bu pompalar mana bu dvijok deyiladi. Mana bu dvijok aka. Dvijoklar. 3 kilovatlik. 3 kilovatlik dvijok. Mana bular 100 lik pompa aka. Pompa deyiladi, suv chiqargichlar. Suv chiqar. Bu dvijoklar.
Aha, motoru var. Motoru var, vücutlu. Pompalı. Narxlar qancha ekan? 2,5 milyon so'm deyapmiz. 2,5 milyon. Ana ular icha kichkinalar. Kichkinalar 1 milyon so'm. Kichkinalari 1 milyon. Bu qanaqa firma bizlar? Akian. Akian. Akian bizlarda mana karcherlari bor, Akian. Karcherlar Akian. Mana Akian. Ichkarida, ichkarida yana kirsak. Mana bu yerda yana matapilalar bor, ko'rsangiz mumkin har xil har xil dvijoklar bor. Buni ko'rishingiz mumkin. Nasoslar bor, ya'ni ichkarida har xil svarkalar bor, nasos svarkalar bor ekan mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Hammasi kelishtirilgan narxda mana svarka har xil firma bu yerda bor, ko'rsangiz mumkin. Tokda bir xil ma'lumot ishlaydigan mana stilizatorlarimiz, stilizatorlar ham bor ekan bu yerda. Narxlari kelishtirilgan narxlarda kesalaringiz xil bersam optimga donalarga ham bor ekan. Mana bu esa suv chiqaradigan nasoslarimiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerda. Moyn almashtiradigan bochkalar. Mana ko'rib qaringiz mumkin bu yerda. Bu yerda ham dvijoklar bor ekan. Mana bu yerda do'stlar, yemish maydalagich duki ham bor ekan mana. Yemish maydalagich duki narxini 3,5 million deyishyapti ekan. 3,5 million. Motori hozir aytib o'taman, necha kilovatligini. Ko'rinish qiyin bo'lyapti. 220 voltda ishlar ekan motori. Mana 3,5 million deyishyapti ekan. Bemalol kelib ko'rishlaringiz, agar kimga yoqqan bo'lsa, olishlaringiz mumkin. Undan tashqari mana kompressorlarimiz ham bor ekan. Kompressorlarimiz narxlari ham 750 mingdan 3 milliongacha bor ekan. 750 mingdan boshlanadi. Bu sig'imiga qarab narxlanaveradi akalar. Mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Kel. Mana bu yerda ham nasoslar bundan tashqari mana qanaqangi mahsulotlar kerak bo'lsa, bemalol mana bu nomerlarni qoldiramiz mana do'konda. 243-magazin ekan, bemalol kelaverasizlar do'stlar.